Assalomu alaykum. Nega Chorva kanali hurmatli obunachilari. Va nihoyat ayrim bir sabablarga ko'ra kanalda yurg'izishda davom etamiz. Xudo xohlasa bugun hafta kuniga juma ekan. Barcha-barchalarga juma ayyomlari muborak bo'lsin. 20-iyun 2025-yil. Xo'p, doimgidek o'zim xonadonimdan mana shu simentalcha Farg'ona viloyati Farg'ona tumanidan bo'ladi. O'zimni xonadonim, o'zim uyimni obzor qilamiz bo'zagimizni. Xo'p akalar, bitta baho berib yuborasizlar. O'zgarishlar katta deb o'ylayman. Kanalimga yangilar obuna tugmachasini bosib, bittadan like bosib, chiroyli chiroyli komment yozib qo'ysalaring, videolar ko'proq ko'riladi. Xo'p akalar, shuni olganimizga Xudo xohlasa mana kelayotgan 8-da 5 oy bo'ladi, 5 oy. Ko'raverasizlar, bitta o'zgarganda baho berib, chiroyli qilib ko'rasizlar. Qilsa yaramas, qiynadi bizni kelganda. To'g'izini bo'lguncha qiynadi. Somon demayotdi hozir. Oxir hashti yalab qo'yadi kechga borib. Oxirlarida hech nima qolmaydi. Dunyoni somonni beraman. Aynal borib somon tashlab qo'yaman. O'shani yeb yotadi. Shunaqa qilib somon bilan oz-ozdan kunjara ikkinchi somon tashlab qo'yilyapti. Kunjaramiz eslatib o'tib ketamiz, narxi 7000 bo'ldi avvalda. Taxta kunjara. Cho'michdan bitta cho'mich beriladi. Bittalab kech payt. Jomiga solib yutib qo'yamiz. Jomiga solib yutib qo'yiladi. Shunaqa qilib yeb turibdi. Maqsad zotlidan boqib, zotlida qanaqaligini bilib, odamlarga isbotlab berish. Yo yaxshi, zo'r yapti. Jaydarni ham yomon demayman, o'zim ham jaydar boqqanman. Jaydari ham yaxshi-yu. Hammasidan birma-bir boqib ko'ryapmiz. Bittadan baho beraverasizlar. Shunaqa gaplar, hurmatli obunachilar. Bitta baho beraverasizlar novosimizga. Kelganda bo'yi 1.20 edi. Yaqinda o'lchadim. 1.25 dan o'tibdi bo'yi. Baho berib olasizlar, hurmatli obunachilar. Oz-ozdan yeb turibdi. Xo'p akalar, keyingi nimamiz, videomiz bugun kechga chiqadi, yem berish jarayoni. Avtoda Telefonlar qizib, videoni surib tashlayapti. Uzr so'rab qolamiz. Kech payt salqinroqda obzor qilib beraman chiroyli qilib. Boshlanishi. Kechga ko'rishguncha akalar, opalar.